Hurmatli obunachilar, Sho'rchi Oltinsoy yo'nalishida Sho'rchi ingliz maktabini ro'parasi, to'g'risida mana shu ko'chani ko'ryapsizlarmi? Shu ko'chada ikkinchi uyimiz sotiladi. Pashti ko'chani ustida. Kimga qiziq bo'lsa, videoga bitta like bosib tarqatib qo'yinglar, uyni ko'rishda davom etinglar. Demak, uyimiz maktabni ko'ryapsizlarmi mana? 500 metr katta yo'lgacha yo chiqadi yo chiqmaydi. Ko'rinyapti? Endi uyni ko'ringlar. Uyimizda 10 sutuk joyi bor, 2 xonali bom-tomi bor, fundamenti bor. Hamma hujjati bor. Narxi 25 milliondan. Surxondaryo so'mida beradi. Toshkent narxida emas, Surxondaryoni o'zini so'mida beradi. Hamma Toshkent narxi, Toshkent narxi deydi, mana 25 milliondan olingan. Suvi bor, oqar suvi bor, kirani bor, gazi yo'q. Gazi katta ko'chadan o'tgan. Mana u chegarasi. Bu chegarasi. Mana ko'ryapsizlarmi? 10 sutukli joy, hujjati joyida. Kimga qiziq bo'lsa telefon qiling. Yana kamiga barter ham qilamiz mashinga, Gentraga. Ko'ryapsizlarmi mahallani? Kobaltda bo'lsa Kobaltga ham barter qilamiz, ustiga gaplashamiz. Telefon qilinglar tepada.